assalomu alaykum hammaga, mani ismim Nasafiy. Man millionni konsertini ko'rdim. Manga hadeb jo'natavermanglar o'sha mani qilib chiqqan joyini. Millionni sudga beraman man. Bir yemagan gaplarni gapirishyapti, odamlar ham kulib o'tiribdi. Nimasiga kulishadi bilmayman. Abdulla Qurbonov ham o'zi to'g'ri aytgan, million basharalar deb. Ayniqsa mana bu oxirgi gapirgan gapi uchun hali javob beradi. Yo'qol! Yo'qolay! Yo'qol! Qanchaq? Men millionni konsertini ko'rdim. Menga hadeb jo'natavermanglar o'sha mani qilib chiqqan joyini. Millionni sudga beraman men. Sud hukm o'qiydi. Aybdor Alisher Botirov qilgan jinoyati uchun 5 yil muddatga Antaliyaning og'ir koloniyalarida jazo muddatini o'tasin. Undan hech kim xabar olmasin, xotini ham telefon qilmasin.